kimdir bizni kuzatyapti? O'zingda bos. Mikroskema shuning ichida. 25 minutda aeroportda bo'lamiz. Felix keldi. Nima bo'ldi? Uyda ayol kishi bor. Men uni gumdon qilaman. Sen mikroskemani ol. Hozir ushlayman uni. Nima? Gaplashib olsak bo'lar edi. Qirma, men yalang'ochman. Seni ogohlantirdim, qusurmen. To'xta, to'xta. Qo'ldan chiqarib yubordim. Nima? Bo'la qol, bo'la qol, bo'la qol tezroq. Sabr qil, hozir. Hozir uni ushlayman. Tagimdan o'tib ketdi. Janubga ketyapti. Shundoqqina g'ildiraklarim ostida. Yo'ldan chetga burildi. Gulzor bo'ylab g'arb tomon ketyapti. Elis, qani u? 4-chi uy oldida jin ko'chaga ketyapti. Janiga, u qayerda? Turib qarangda. Ushladim! Ushladim!